Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda Tramp boshqaruvi, tanqid va olqishlar. Immigratsion cheklovlar turizmning beliga tepadi. Mobil salom, green kartaga nima bo'ladi? Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Shohruh Hamro. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Prezident Donald Tramp o'tgan yilgi saylov kampaniyasida Washingtondagi siyosatchilarni xalqdan uzoqlashgan byurokratlar deb atab, ham ichki ham tashqi siyosatda tub o'zgarishlar va'da qilgan edi. U imzolagan qator farmonlar prezident tarafdorlariga ma'qul, ammo ularga qarshilik ham kuchli. Xususan immigratsiya va sog'liqni saqlash sohalarida. Ayni damda Trampning xalq orasidagi reytingi 40% atrofida, yangi saylangan rahbar uchun bu juda past ko'rsatkich. Donald Trampning birinchi haftalarda ketma-ket qabul qilgan farmonlari uning Viskonsinlik Jim Bauman kabi tarafdorlarini quvontirdi. Xalq o'zgarishlarni xohladi va nazarimda aynan Donald Trampni bu o'zgarishlarni amalga oshiradigan inson sifatida ko'rishdi. Trampning muhojirlarni mamlakatga vaqtincha kiritmaslikka qaratilgan farmoni mamlakat bo'ylab tanqidchilari orasida noroziliklar va federal sudda da'volarga sabab bo'ldi. Trampning Oq uydagi qat'iyati tarafdorlariga manzur, ammo senator Richard Blumenthal kabi demokratlar bundan tashvishda. The independence of our judiciary. Prezident Tramp o'zini qonundan ustun deb bilsa-da, konstitutsiyamiz eng asosiy qonun ekanini, adliya tizimimiz mustaqil ekanini eslatib qo'ymoqchiman. Trampning boshqaruv usuliga partiyadoshlari ham ko'nikishga majbur. Shulardan biri vakillar palatasi spikeri Paul Ryan. U an'anaviy prezident emas albatta, ammo qonun qoidalarimizni hurmat qiladi, shunisi muhim. Tahlilchi Jon Fortiening aytishicha, Tramp o'z partiyasi siyosatidan keskin chetga chiqmasa, respublikachilar undan yuz o'girmaydi. Agar prezident Kongress bilan til topisha olsa va ayrim tashabbuslari foyda keltirsa, Tramp bundan yutadi. Ammo xatolarga yo'l qo'ysa, partiya birligiga jiddiy putur yetadi. Yana bir tahlilchi Jeyms Turberning aytishicha, Trampning keskin va ba'zida mojaroli tabiati yaqindan nazorat etib boriladi. Qonun ustuvorligi, jamiyatning ochiqligi, matbuot, bularning barchasi Trampni nazorat qilib turadi. Uning ishlari va gaplari ba'zi odamlarga yoqmasligi tabiiy, ammo oxir-oqibatda tizim keskin o'zgarishlarga yo'l qo'ymaydi. Trampning milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi general Michael Flynnning iste'foga chiqishi prezidentga jiddiy siyosiy zarba bo'ldi. Muvozanatini tiklagach, Tramp yana siyosiy jangga kirishib ketadi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Prezident Trampning 7 davlatdan Amerikaga hech kimni kiritmaslik qarori sudlar tomonidan vaqtincha to'xtatildi, ammo turizmga ziyon qilib ulgurgan ko'rinadi. Bir necha trillion dollarlik sohada bu yo'qotish yaqin oylarda anchayin seziladi, dedi mutaxassislar. Eshitgan bo'lsangiz kerak, mavhumlik biznes uchun ziyon. Prezident Trampning farmoni bir haftagina amal qilgan bo'lsa-da, turizm sohasiga zarari bugunoq ko'zga ko'rina boshladi. Turizm bo'yicha tahlilchi Genri Gartveld buni shunday izohlaydi. Odamlar yozgi ta'tilni 3 oy yoki undan ham oldin rejalaydi. Avvaldan har xil joylarni ko'rib qo'yishadi. Agar Amerikani yoqtirmasa, tamom. Jozibali davlatlar ro'yxatiga kirmay qo'yamiz. Forward Keys nomli kompaniya hisobiga farmon ketidan Amerikaga samolyot chiptasi xarid qilish ko'rsatkichi o'tgan yilga qaraganda 6.5% kamaydi.
Global Business sayohatlar uyushmasi tahliliga ko'ra, Amerikaga biznes sayohatlar 1% daromadidan ayrilsa, yiliga 5 milliard dollarni va 71 ming ish o'rnini boy beradi. Prezident Tramp AQSh havo yo'llari kompaniyalari vakillari bilan ko'rishib, ularning xavotirini tingladi va tinchlantirishga urindi. Samolyotlarimiz, aeroportlarimiz, poyezdlarimiz eskirib, urinib qolgan. Yo'llarimiz ta'mirtalab. Bularning barini yangilaymiz. Trampdan hali shunday xursand bo'lasizki. Infratuzilma qayta qurilib, bu o'z navbatida ish o'rinlari yaratadi. Biroq ekspert Dan Aykinson farmon texnologiya kabi sohalar ishchilariga zarar qilishi mumkin deydi. The threat of this restriction spreading biznes va sarmoya kiritishga salbiy ta'sir qiladi bu. Qo'shma Shtatlarda o'z bo'linmasini ochmoqchi bo'lgan chet el kompaniyalari yoki xorijiy davlatlarda bo'linmasini ochmoqchi bo'lgan Amerika firmalari hozir o'ylanib qolgan. Ular bu rejasidan qaytmoqda. Bugun Nyu-Yorkdagi Times maydoni bo'ylab sayohat qilayotgan turist kelgusida Amerikaga qaytib kelmasligi mumkin. Chunki muhojirlar uchun taqiq qayta kuchga kirishi mumkin. Nyu-Yorkdan ko'ra Londonga borishni ma'qul topsam kerak deydi mana bu sayyoh, chunki Londonda bunday taqiqlar yo'q. Honestly, I don't really care. Ochig'i menga farqi yo'q, Amerikaga kelib maza qilyapman. Sayyohlarni Nyu-Yorkka jalb qilgan omillardan biri aynan xilma-xillik. Har xil elatlar bir joyda yashashidir. Aynan shu jihat shaharlarni, umuman Amerikani buyuk bir manzil sifatida tanitgan. Nyu-Yorkdan Ramon Taylor, Washingtondan Nasiba Tohir. Amerikada yashash, o'qish va ishlash uchun qanday imkoniyatlar bor? Amerika ovozi tahririyatiga eng ko'p keladigan savollardan biri shu. Qo'shma Shtatlarni sehrli diyor deyishadi, lekin har bir jamiyatning o'z talab shartlari bor. Bugungi mehmonimiz muhojirlik sinovlaridan o'tib, bu o'lkada muvaffaqiyat qozongan o'zbekistonlik Nodir Zokirov. Amerikada qariyb 10 yildan beri yashab, Jahon bankida huquqshunoslik sohasida ishlaydi. Nodir biz bilan suhbatda AQShda ish topish, tahsil olish imkoniyatlari haqida o'rtoqlashdi. O'qish uchun kelganlarni olib ko'raylik, talabalar yoki shu yerga o'qishga kelib, qolib ketib ishlashni niyat qilayotgan, demak, o'zbekistonliklar bizni ko'rayotgan bo'lsa, ularga nima maslahatni berasiz? O'qishni bitirgandan keyin bu yerda ish topish va joylashish imkoniyatlari qanaqa ular uchun? Mana shu ikkinchi toifa haqida alohida gapirib o'tmoqchi edim. Mana yoshlar, bizni ko'rib turgan ukalarimiz, singillarimiz bo'lsa, Amerikada yashash istagingiz bormi yoki yo'qmi? Amerikada agar sizda imkon bo'lsa, kelib o'qish imkonini shu haqda orzu qilayotgan bo'lsangiz, albatta harakat qiling. Imkoniyatlar cheksiz. Hattoki universitetlarni o'zlari sizlarga grant berishi mumkin, hukumat grantlari bo'lishi mumkin. Ingliz tilini albatta yaxshilab o'qinglar. Agar keladigan bo'lsalaring, yaxshi mutaxassis, bir sohani egasi bo'lib o'zingizni ko'rsatadigan bo'lsangiz, bu yerdami, O'zbekistondami, dunyoning bir qaysi chetida bo'lishdan qat'iy nazar, katta yutuqlarga erishishingiz mumkin. Chunki Amerika universitetlaridan olingan diplomlar juda ham qadrlanadi. Shu nuqtai nazardan Amerikada kelib ishlamoqchi bo'lganlarni solishtiradigan bo'lsangiz, hech bo'lmasa Amerika universitetidan bakalavr diplomimi yoki magistr diplomi, bitta Amerika universitetidan diplom bo'lsa, ish topishi osonroq O'zbekiston diplomi bilan kelib ishlaydigan odamdan. Ayniqsa bir bu ma'muriy ishlarga kirmoqchi bo'lsangiz, ofislarda o'tirib qaysidir bir yuridik sohami yoki meditsina sohasimi, ularda maxsus imtihonlar qo'shimcha topshirish kerak. Shu nuqtai nazardan ish topish o'qishga kelganlarning orasida Amerikada o'qisangiz imkoniyati ko'proq. Va albatta bu yerda tirishqoqlik kerak. Albatta birinchi boshida ish topolmasa tashab qo'ymaslik kerak. Harakat qilish kerak, bog'lanish kerak. Agar o'zbeklarning orasidan har xil tashkilotlarda, har xil korxonalarda ishlayotganlar bo'lsa, uyalmasdan ularga o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali, LinkedInmi, boshqa tarmoqlar orqali bog'laninglar, maslahat so'ranglar. Balki bitta universitetda bitirgandir sizlar O'zbekistonda. Ular bemalol sizlarga maslahat beradi. Shu yoshlarga xabarim. Endi boya H1B degan viza haqida gaplashdik. Shu haqda ham yana ko'proq ma'lumot bersak, o'zbekistonliklarda shu imkoniyat bormi? Mana shu to'g'ridan-to'g'ri O'zbekistondan turib ish vizasini olish va Amerikaga kelib ishlash. Bu vizani qo'lga kiritish uchun qanaqa talablar bor va qaysi mutaxassisliklarga odatda mana shunday viza orqali Amerikaga chaqirishadi ishga? H1B vizasi bu ish uchun kelayotgan odamlarga beriladi, lekin oddiy ishlarga emas. Demak, Amerikada topilmagan talentlarni chet ellardan jalb qilish uchun chiqarilgan viza bu. Bu vizani olish uchun yoki ishchiga shu vizani rasmiylashtirib berish uchun ish beruvchilar
qandaydir bir xarajat qilishadi, ular to'lovlar to'lashadi, hukumatga qator anketalar topshirishadi, uni yugur-yuguri ko'p. Va har doim ham ishchilar bunaqangi viza qilishga tayyor emas. Ikkinchi tomondan shunaqangi qobiliyatlar Amerikada topilmagan qobiliyatlar O'zbekistonda qanchalik bo'lishi mumkin. Ko'pincha bu kompyuter programmistika sohasida bo'ladi, lekin kompyuter programmistika sohasida Hindistondan, Ukrainadan, Rossiyadan mutaxassislar juda ko'p kelishadi. Shuning uchun O'zbekistondan albatta axtarib borishmaydi ish beruvchilar. Maxsus agentliklar bor, shu Hindiston, Ukraina, Izroil, Rossiya kabi davlatlarda ular mutaxassislarni topib, ular vizalarni uyushtirib berishadi. Shuning uchun H1B vizasi juda ham bir keng tarqalgan deya olmayman. Ayniqsa o'zbeklarni orasida men kam eshitganman H1B orqali bir o'nlab, yuzlab odamlar kelayotgani haqida. Tushunarli. Demak, H1B vizasi orqali nazariy jihatdan kelish mumkin, faqat raqobat juda ham kuchli. Qanday yo'l bilan kelgandan qat'i nazar, albatta muhim ikkita narsa. Men o'zimni tanishlarimdan bilaman. Birinchisi bu til bilish. Tilni yaxshi bilish kerak. Ikkinchisi qaysidir sohada mutaxassis bo'lish kerak. Meditsinami, programmistikami, hattoki yuridik sohami yoki finans, moliya sohasidami, shu sohada o'zini diplomiga, tajribasiga ega bo'lib, ayniqsa xalqaro tashkilotlarni, O'zbekistondagi idoralarda ishlab kelganmi, ularni ish topish osonroq. H1B dan ko'ra green kartta olib kelish ehtimoli ko'proq, shu siz aytgandek cheklanishlar bor. Green kartta bilan kelganlarning orasida ham men bilaman, programmist bo'lib ayniqsa kelganlar Amerikaga bir oyni ichida ish topishadi va ularni talab tashlashadi har xil ish beruvchilar. Bizga keling, bizga keling deb. Demak, tajribadan bilaman, do'stlarimiz tajribasidan. Tushunarli. Bizni ko'rib turgan yoshlar, mana talabalar, o'zbekistonlik ishonchim komil, ular orasida Amerikaga boraman, o'qiyman, buyuk odam bo'laman degan yoshlar juda ko'p. Ularga bir umumiy qanaqadir maslahatingiz, balki nasihatingiz bordir. Ya'ni Amerikada o'qigan, shu yerda muvaffaqiyat qozonib, masalan, yaxshi bir joyda ishlayotgan o'zbekistonlik sifatida yoshlarga, o'zbekistonliklarga qanaqa bir maslahat bergan bo'lardingiz? Ular shu siz erishgan yutuqqa yoki siz kabi boshqa vatandoshlarimiz erishayotgan yutuqlarga erishish uchun nimalarga e'tibor berish kerak hozirdan, masalan? Birinchi o'rinda yana bir marta qaytaraman. Albatta, ingliz tilini juda puxta o'rganinglar. Dunyoni hozir 80% ma'lumotlari, yangiliklar u, yangi ixtirolar u, yangi chop etilayotgan ilmiy kitoblarning aksariyati ingliz tilida chiqadi. Dunyoni eng ilg'or universitetlari ingliz tilida o'qitadi. Shuning uchun agar Amerikaga kelib o'qib, kelajakda o'z kasbingizni mutaxassisi bo'lib rivojlanmoqchi bo'lsangiz, kelib, demak, Amerika universitetlariga 2 yil bilan kelishingiz mumkin. Birinchisi universitetlarga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilib, ulardan grant so'rab, ikkinchisi, demak, alishuv dasturlarida qatnashinglar. Demak, Amerika hukumati tomonidan turli alishuv dasturlari o'tkaziladi. Bu bakalavr yo'nalishi bo'yicha, magistr yo'nalishi bo'yicha, grant dasturlari orqali ular to'laligicha o'qishni, Amerikaga kelishni, bu yerda yashashni hammasini ta'minlab beradi. Bundan zo'r imkoniyat bo'lishi mumkin emas. Nodir Zokirov bilan suhbatimizni to'liq holda istagan payt saytimiz, YouTube kanalimiz, shuningdek Facebook va Naklassniki orqali ham tomosha qilishingiz mumkin. Washington choyxonasi ruknimizda sizlardan tushgan savol va takliflar asosida qiziqarli suhbatlarimiz bor. Tomosha qiling. Donald Trampning qator davlatlar fuqarolariga Amerika darvozasini vaqtincha yopish farmoni hozircha to'xtatib qo'yilgan. Muhojirlar bu mamlakatga kirishda davom etmoqda. Masala juda murakkab. Muxlislar bizga Green Card lotereyasi bekor bo'ldimi degan savollar bilan murojaat qilishyapti. Bostondan hamkasbim Navbahor Imamova bilan bog'lansak. Garvard universitetining huquqshunoslik fakultetidan mobil salom. Bu qudratli daryo, chunki bu yerni bitirganlar Oq uyga saylangan, AQSh Kongressida katta sonni tashkil etadi, AQSh oliy sudida o'tiradi, quyi sudlarda, apellyatsiya sudlarida, qolaversa butun adliya tizimida va qolaversa Amerika jamiyatida yetakchilik qilayotgan, muhim rol o'ynab kelayotgan shaxslar. Yaqinda prezident Donald Tramp immigratsion cheklovlar joriy etmoqchi bo'lganida ham bu qarorni birinchilardan bo'lib shu fakultet
vakillari, shu yerdagi professorlar, huquqshunoslar, talabalar qoralab chiqdi, uni konstitutsiyaga qonunga zid deb yura boshladi. Bir necha shtatlar darrov Oq uyni sudga berdi. Bu sudlar prezident Tramp qarorini chetga surdi, vaqtincha bekor qildi. Oq uy bundan g'azabga kelib, apellyatsiya tartibida yuqori sudga chiqdi va u yerdan ham, u yerda ham sudyalardan o'xshash hukm eshitdi. Ya'ni Oq uy 7 musulmon mamlakatidan odamlarning diniga kelib chiqishiga qarab va hech qanday, ya'ni kuchli asossiz ularni kiritmaslikka haqqi yo'q. Bu bahs-u munozaralar davom etmoqda. Oq uy endi qanday qadamlar tashlaydi, buni vaqt ko'rsatadi, lekin bu nimadan dalolat beradi? Qonun ustuvor, adolat ustuvor, jamiyatda davlat organlari bir-birining ishini doimiy ravishda tekshirib, muvozanatlab turadi. Misli ko'rilmagan qarorlar qabul qilmoqchi bo'lsangiz, ular ortida kuchli sabab, asos, isbot bo'lishi kerak. Prezident Tramp va uning ma'muriyati hozir mana shunday sinov bilan yuzlashmoqda. Muxlislardan tushayotgan ikki savolga javob berib o'tmoqchiman. Birinchisi, green kartaga nima bo'ladi? Green karta bekor qilingani yo'q. Agar o'tgan yili bu lotereyani o'ynagan bo'lsangiz, may oyida javobini olasiz. Qo'lingizda kod bo'lishi kerak. Mana shu kodga qarab bilasiz. Ikkinchisi, Tramp joriy etmoqchi bo'lgan cheklovlar O'zbekistonga tegishlimi deb so'rashadi. Tegishli emas, taalluqli jihati yo'q. Agar bu borada ham biror o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, biz sizga darrov xabar beramiz. Saytimizga kirib turing, eshitirishlarimizni tinglab boring, ko'rsatuvlarimiz bilan tanishing. Biz siz bilan doimiy ravishda aloqadamiz. Fikr va mulohazalaringizni har doimgidek kutib qolamiz va mana shunday mobil salomlarimizni davom ettiramiz. Bostondan men Navbahor Imomova. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Tibbiy turizm, chet elda muolaja. Qullar oilasida tug'ilib, millionerga aylangan ayol. Amerikaning tarixiy go'shalari bo'ylab sayohat. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. Har yili dunyoda 11 million bemor boshqa davlatga borib o'zini operatsiya qildiradi. Tibbiy turizm deb nomlangan bu soha 440 milliard dollarlik biznes. Vatanda sog'liqni saqlash qimmatligi, mutaxassis yetishmasligi va xalqaro safarlar osonlashgani bois tibbiy turizm o'sib bormoqda. Bu sohani tebratayotganlar esa yosh kompaniyalar. Masalan, MedRepublic yoshlar boshqaradigan firmasi. Shifokor va bemorni, kasalxona va klinikalarni bir-biri bilan bog'laydi. Bizning saytimizga kirib, bemor o'zi istagan doktor bilan bevosita muloqot qilishi mumkin. Eng ko'p odam boradigan mamlakat hozir Tailand, ikkinchi o'rinda esa AQSh. Bu davlatda tibbiyot boy va tibbiy yo'nalishlar kuchli rivojlangan. Aynan siz xohlagan maxsus doktorni topasiz. Lekin 1 million 800 ming amerikalik har yili boshqa mamlakatga borib davolanadi. Tibbiy xizmat vatanda qimmat. Amerikaliklar eng ko'p boradigan o'lka bu qo'shni Meksika, yaqin. Amerikaliklar o'zini u qadar begona deb bilmaydi. Asosiy sabab esa rakka qarshi muolaja. Ko'plab amerikaliklar plastik jarrohlik, tish bilan bog'liq operatsiya, oshqozon va ortopedik amaliyotlar uchun xorijga borib keladi. Well, I was 186 pounds. 88 kilo edim, dedi o'zini Suzy Pozo deb tanishtirgan mana bu bemor. Tinimsiz kasal bo'lar edim. Amerikada davolanish qimmat. Puerto-Rikoga bor deyishganda qo'rqdim. Xavfli joy. 4 yil oldin chetga borishga ahd qildim. Meksikaga yo'l oldim. Oshqozonimni o'sha yerda operatsiya qilishdi. AQSh yuqumli kasalliklarga qarshi kurash markazining ogohlantirishicha, arzon muolajaning sifati ham past bo'lishi mumkin. Tavakkal qilish tahdidga yetaklashi mumkin. MedRepublic singari firmalar bemorni shifokor va kasalxona bilan bog'layotganida sifat me'yorlariga jiddiy e'tibor beradi. Lekin har qanday operatsiyada xavf bor. Qo'shma Shtatlarda har yili fevral oyida qora tanlilar tarixi yodga olinadi.
Navbatdagi lavhamiz qullar plantatsiyasida dunyoga kelgan, kamsitishlarga qarshi kurashgan va ilk afroamerikalik millioner ayol deya tanilgan Walker xonim haqida. These were the soch parvarishlash uchunmi bular? This was the original. Birinchi jahon urushidan oldin ishlangan tovar. Bugun topish juda qiyin. Alilia Bandels katta mamosi CJ Walker xonimning xotirasini ko'z qorachig'ida yordoqlaydi. Madam Walker really represents. Walker xonim Amerika orzusiga yetgan ayol. It's best light. She uning ota-onasi qul o'tgan. Ozodlikda dunyoga kelgan birinchi farzand edi. 1919-yilda 51 yoshida vafot etganida millionerga aylanib bo'lgan edi. Walker 20-asrning eng udabiron ayol tadbirkorlaridan edi. Sochi to'kila boshlagach, u har xil modellarni sinab, oxiri qora tanli xotin-qizlar uchun sochni qayta o'stiradigan mahsulot yaratdi va uni sota boshladi. But what I love is that qutiga o'zining rasmini qo'ygani yoqadi menga. U paytlarda kompaniyalar bir xil toifadagi ayollarning qiyofasidan foydalangan. Qora tanlilarga ham yevropalik oq tanli ayollar surati tushirilgan mahsulot taklif qilingan. Yevropacha go'zallik ustunday xuddi. U mamlakat bo'ylab safar qilib, atir upa imperiyasini yaratgan. Unda faqat xotin-qizlar mehnat qilgan. So it wasn't just about hair care products, selling. Gap faqat sochda emas. Bu biznes iqtisodiy erkinlik degani edi. Ko'plab xotin-qizlar erkin nafas olishi, o'ziga ishonib, oilalarini ta'minlay olishi va farzandlarini o'qimishli qilishi uchun imkon edi bu. Mana shunisi ajoyib. Oxirgi 40 yilda Bandels katta mammasining hayotini izchil o'rgandi, u haqda yozdi. Xotin-qizlar mamamga maktublar yozgan ekan. Ulardan biri qora tanli ayol bir kunda avvallari bir oy birovning oshxonasida qul bo'lib ishlagandan ham ko'p pul qilishiga imkon berdingiz deb yozibdi. O'sha paytgacha fermada xonadonda ishlagan yoki kir yuvib kun ko'rgan ayollarga boshqa dunyoning eshigini ochib bergan. Bandelsning aytishicha, Walker faollik, afroamerikalik xotin-qizlar huquqlari himoyasi haqida kuyinib gapirgan. 1917-yilda savdogarlar yig'inini tashkil qilgan. Mamlakatdagi ayol tadbirkorlarning birinchi anjumani edi. In her keynote speech she said, unda so'zlar ekan, Walker nafaqat o'zingiz, balki dunyo haqida ham qayg'urishni biling degan. Ana o'sha yig'in ketidan ayollar prezident Woodrow Wilsonga xat yozib, qoralarni osib o'ldirishni federal jinoyat deya tan olishga chaqirgan. Katta muammo bu ayollar qudrati va mol-mulkini haq yo'lida ishga solishlarini istagan. Chris Simkins, Nasiba Tohir, Washington. Sayohatchi Mayka Mayer haqida oldingi dasturlarimizda ham hikoya qilganmiz. Yosh amerikalik vatanini kezib, uning tabiiy boyliklarini o'rganmoqda va ko'rganlarini xatlab boryapti. Yaqinda Mayka Mayer Atlantika okeani bo'yidagi Janubiy Karolina, Georgiya va Florida shtatlarida bo'ldi. Charleston shahri, Janubiy Karolina shtati. Bir paytlar quldorlik chuqurlizotgan joylar. Plantatsiyalar bugun ochiq muzey. Atrofda fortlar, qal'alar. Bu Sumter forti. 1861-yilda Amerikada fuqaro urushi shu yerda boshlangan. Urushning ilk qurbonlari shu zamin odamlari bo'lgan. Janub va shimol ikkiga bo'lingan quldorlik tarafdorlari va unga qarshilar. 1861-yilning 12-aprelida o'sha madaniy va iqtisodiy tarqoqlik qonli mojaroga aylanadi. Amerikaliklar bir-birini o'qqa tuta boshlaydi. This is a 10-inch mortar. This type of gunfire, the first shot of the war. See across that bridge, Charleston, South Carolina. Charleston shahriga olib kiruvchi qadim ko'prik. Urush paytida bu joy qariyb 1.5 yil qamal ostida bo'lgan. Ko'prikning har ikki tomonida kuchli qurollangan qo'shin turgan. Charles Pinckney tarixiy obidalari bu yerdan uzoq emas. Mike u yerga ham bordi. Pinckney aslida AQSh konstitutsiyasining bosh mualliflaridan biri bo'lgan. Mike buni bilmasdi. Ayrimlar uchun Pinckney unutilgan tarixiy shaxs va xolanki u AQShning yetuk siyosiy arboblaridan biri bo'lgan. Bosh qomus iloji boricha mukammal bo'lsin deya kurashgan. Bu obidalarni Milliy parklar xizmati degan agentlik yuritadi. 18-asrlarda minglab qullar ter va qon to'kkan bu yerlar bugun omma uchun ko'rgazma, qora tarixning bir qismi.
Майка Жануби Каролинада яна бір мухым маскенда тоқтады. Қайта құрыш мүлі йодгарлиге. Барак Обама президентлиги даврида бу жой тарихи обида деп елан қылинген. Фуқара урушыдан кейінгі тикленіш жерайонына акс еттірады. Janubiy Karolina shtatida men borgan 3 maydon Amerikani Amerika qilgan qadamjolar. Xalqimiz o'zligini topgunicha murakkab yo'lni bosib o'tgan. Sayohatchi endi Georgiyaga yo'l oldi. Pulaski fortida to'xtadi. 1861-yilda bunyod etilgan bu qal'a tarixchilarga ko'ra, o'sha paytda zamonning texnologik jihatdan eng ilg'or harbiy inshooti bo'lgan. Butun fort suv bilan o'ralgan bo'lgan. Umrimda bunday joylarni ko'raman deb o'ylamagandim. Qolgan qal'alar bunday emas. Ajoyib. Tomosha qilib ko'p narsa o'rgandim. Amlio Simon orolidamiz. Frederika qo'rg'oni. 18-asrda bu yerda Amerikaning eng boy odamlari yashagan farovon hudud bo'lgan. Georgiyadan Florida shtatiga o'tamiz. Timucuan ekologik va tarixiy hududidamiz. Bu yerlarning tub aholisi Hindu qabilalar dengiz ovqatlarini rivojlantirgan. Ular yaratgan usullar, tanishtirgan yeguliklar bugun AQShning tansiq taomlari. Qiziq. Odamlar o'ziga kulbalar qurishda ham dengizdan chiqqan narsalarni ishlatgan. Turli minerallar qorishmasi ular uchun mustahkam material bo'lgan. San Marcos qal'asida esa sayyohlar uchun tomoshalar taklif qilinadi. Tarixni ulardan o'rganasiz. Endi esa Matanzas fortidamiz. Mayka uchun har bir maskan unutilmas. U kabi soliq to'lovchilardan tushgan daromad hisobiga davlat mana shunday go'zallik, tarixiy va madaniy boylikni asrab avaylayotgani bu yosh amerikalikka juda ma'qul. Olimlarga ko'ra, sun'iy ravishda o'stirilgan o'simliklar kelajakda insoniyat uchun asosiy oziq-ovqat manbai bo'ladi. Sun'iy deganda butkul notabiiy muhit nazarda tutilmaydi. Qo'shimcha nur va soyada yetishtirilgan mahsulotlar haqida gap ketmoqda. O'simliklar quyosh nuri, karbonat angidrid va suvni ozuqaga aylantiradi. Bu jarayon fotosintez deb ataladi. Biolog Steve Long Illinois universitetida yetakchi ekspert. Fotosintez sayyoramizdagi eng muhim jarayon desak xato bo'lmaydi. Hayotni yurgizuvchi asosiy kuch. Biroq bu jarayon har doim ham talabga javob bermaydi. Oftob va namlik yetarli emas. Bu nihoyatda og'riqli masala deydi don mahsulotlari bo'yicha mutaxassis Matthew Reynolds. Ekspert biz bilan Skype orqali gaplashdi. Aholi soni tez ko'paymoqda. Iqlimdagi salbiy o'zgarishlar hosildorlikni to'g'ri bashorat qilishga imkon bermayapti. Qishloq xo'jaligida ba'zi choralar ko'rishga majburmiz. Steve Long innovatsiyasi quyidagidan iborat. O'simliklar quyoshda tez o'sadi, salqinda o'sish sekinlashadi. Quyosh qayta chiqqach oldingi o'sish sur'atiga darrov qaytilmaydi, vaqt kerak. Long va uning hamkasblari qo'shimcha nur berish orqali o'sish jarayonini sustlashtirmaslik yo'lini topgandek, protsess 20%ga tezlashishi mumkin. Bunday innovatsiya yordamida hosildorlikni oshirishga muvaffaq bo'ldik. Butun boshli soha uchun katta yutuq bu. Fotosintez bilan shug'ullanuvchi olimlar tajriba natijasini ko'rib, hosildorlikni oshirishi mumkinligiga amin bo'ldi. Long va uning ilmiy jamoasi o'simlik genetikasini o'zgartirish yo'lidan bordi. Matthew Reynolds xulosa qilishga shoshmayapti. Bu endi boshlanishi, deydi. Transgen jarayonlar bu holatning tabiiy usullarini topishimizga yordam berishi mumkin. Reynolds Steve Long jamoasi yutuqlardan xursand, ammo erta xulosa qilmaslikka chaqiradi. Buning salbiy tomoni ham bormi? Nima uchun oldingi amaliyotlar bunday ijobiy natija bermagan? Ishonish qiyin bo'lgan natijalarga qarab odam o'ylanadi albatta. Long va uning hamkasblari sinovlarni tamaki bilan o'tkazdi. Endi esa sholi, soya va manyok singari keng iste'mol qilinadigan mahsulotlar bilan ham shu usuldan foydalanmoqchi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televiziyasi uchun. Bilasiz, materiallarimizni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda o'qishingiz, tomosha qilishingiz mumkin. Saytimizda Muhojirnoma, Intergap, Talabalar shaharchasi va boshqa qator bloglarimiz ham sizga muntazir. Mavzular yuzasidan fikr-mulohazalaringizni kutib qolamiz. Vashingtondagi studiyamizdan men Shohruh Hamro. Omon bo'ling.